DX2 ni bir minusi bor. Nima shu? Ay? Yo'q. Yo'q. Tormoz ham emas yaxshi. Tormoz ham amallasa bo'ladi. Amallab bo'lmaydigan bir minusi bor DX2 ni. Yo'q. Zang avvalgi mashinalar emasmi shu? Minusi bor. Lekin Gentrangdan, Cobalt'dan, boshqasidan yaxshi mashin, bir dana minusi bor bu. U to'g'irlab bo'lmaydi u minusdan u. Masalan, tormoz desangiz, tormoz to'g'irlasa bo'ladi uni. Tug'ilganda shunday olib tug'ilgan desak. Tug'ilganda shunday olib tug'ilgan. Nima u minusi bor? Bilmasak biz. Dim oddiy misol. Yoki akkumulyatorni toza qo'y. O'zgartirib bo'lmaydi u minusi bor. Yo'q. Ram ham qo'ysa bor. Kuzov holatini o'zgartirsang bo'ladi. O'zgartirib bo'lmaydi uni aytdim. Bilmadik, o'zingiz ayting. Assalomu alaykum, yangi To'rtko'l. Bugun 2025-yil 12 oktyabr sanasiga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani mashina bozorindamiz. Xudo xohlasa, yangi mashinalarimiz ko'p tushibdi. Inshaalloh, qo'ldan kelgancha sizlarga narx-navolarni bilib berishga harakat etamiz. Xo'p, valyuta kursini aytib o'tamiz musofir yurtdoshlarimiz uchun. Yevromiz 1 million 380 ming so'm bo'lib turibdi. Xo'p, tangamiz 21,5 ming so'm bo'lib turibdi. Rublimiz потолок 42 dan 44 ming so'mga olib turibdi, hoji akalarimiz. Xo'p, dollarimiz 1 million 200 dan 1 million 205 ming so'mga xarid etib turibdilar. Xo'p, ovozimga agar ahamiyat bermanglar. Agar video davomida o'chirib qo'ysam, boshqa aytib qo'ysam, uzrli. Aldan aytib qo'yaman, do'stlar. Sal shamollaganmiz. Shuning uchun ham, xudo xolasa, sizlarga narx navolarni qo'ldan kelgancha bilib berishga harakat etamiz. Keyingi safar yozib qo'yinglar, kommentariy yozib qo'ysanglar, xudo xohlasa, keyingi safar necha mashinalarni chiqaraylik, toza mashina chiqaraylikmi, ko'na mashina chiqaraylikmi, shuni ham kommentariy yozib qo'ysanglar, shunga qarab harakat etib tushirishga harakat etamiz inshaalloh. Bizani kuzatib boring, inshaalloh sizlarga manfaatli videolarni ko'rishda davom etamiz. Agar kanalda yangi bo'lsanglar, подписка bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa. Ko'ramiz hozir. Легендарный Damas qo'yib qo'ydim. Oila boqadon, семья boqadon Damas. Sizlarga, xudo xohlasa, 2025-yil salonlari, чехол lari poliklar qo'yilgan, balon qo'yilgan, metan qo'yilgan, hamma narsasi qo'yilgan, haydamaka tayyor holatda 2025 ta desa qarang. Hech yerida ish yo'q axir bularni. Краска, праска yo'q. Bo'lmadi axir desang. 2025-yil variantlar ham bor. Kreditga chiqadi, kreditda o'zini odamlar chiqadi, 15 million so'mdan kreditga chiqib, 3 milliondan 5 yilga keladi. 3 milliondan 5 yilga keladi. 15 milliondan chiqadi ekan kreditda. Gap bo'lishi mumkin emas. 4 tana bo'sh baloni. 4 tana bo'sh balon. Million politga. Birinchi nomer ham olingan, shot emas, birinchi nomer ham olingan. Poliklar ham tashalgan. Xudo xohlasa, naqd olaman, ishtira olaman desanglar, 100 million so'm kelishiladi undan ham. Agar kredit ataman desanglar, 15 million bilan chiqadi, xudo xohlasa. Oylik to'lovi 3 milliondan keladi. 3 milliondan keladi. 5 yilga, ya'ni 60 oy, xudo xohlasa. Mana shunday mashinalar kerak bo'lsa, xudo xohlasa, nomerlar telefon aytaverasizlar. Telefon nomerini aytib o'tamiz ustida. +99 888 561 561 71 00. 71 00. Necha yurgan hali bu? 3400. 3400 yuribdi, hech narsa yurmagan hali. Toza mashina, tekshirtirib, ko'rib olaverasizlar, xudo xohlasa. Hozir trendda bo'lib turgan 2015-yil легендарный Nexia 2, do'stlar. Xudo xohlasa, lyuks bo'ladi bular, to'g'rimi? Donusmi? Donus. Sonus gibrid ekan. Do'stlar, ichini ko'rsatib o'tacak edim. Ichini ko'rsatib o'tik. Hech yerida hech qanday ish yo'q, faqatgina deydi, akamiz bo'lib turibdi deydi. 183 ming yurgan. Do'stlar, mexanika коробка bo'ladi, Nexia 2lar. Hozir antiradarlarni ham qo'shib berasizmi? Olib qolsak, barlari qo'yilgan ekan, salon holati ham yaxshi. Metan nechalik metani bor? 80lik metani bor deydi. Hech yerda hech qanday ish yo'q. Bog'larni holatda 183 ming yurgan 2015-yil легендарный Nexia 2. Краска, праска churiklarini ishlanmay turibdi, o'zida turibdi deydi churiki. Ko'rib olaveradilar deydi, xudo xohlasa. Xo'p, nomerni aytib o'tamiz. +99 888 657 657 0108. 0108. Eng shokolad yeri necha so'm? 65 so'm beramiz. Ishtiroq bo'lsa 65 ming so'm. Xudo xohlasa, telefon aytaversa, kelishib ham bundan ham. Xayr puli bor, yaxshi. Xayr puli qaytadi, yaxshi. Hozir 70 milliondan ziyod aytdi, брат, arzonroq qo'yib beraylik dedim. Xudo xohlasa 65 xayr pulidan qaytadi, xudo xohlasa shitiri bo'lsa. Savdoniz bersin, og'a. O'z vaqtini легендарный президентский W 210 Mers avtomobilini to'kib qo'ydim sizlarga. O'zimizni 4 kilo tushdi shunday mashina. Вообще salonda вообще gap yo'q. Ichlari qayiqli gem bo'ladi. Ham avvallari prezidentlar ham yurgan bunday mashinalarda. Polat Alemdarning nasidan, kinosidan ko'p chiqqan bu mashina. Shumki bormi, yo'qmi? Yo'q, shundan opog'ir, ishlari, kuzovlari opog'ir. Avvalgi mashinalar baribir javob narsa borda. Yani umri uzoq bo'ladi. Bularni bolalar nechalik bo'ladi? 17 lik bo'ladi. Voy voy. Bolalar ham o'rta holatda ekan, og'a. 1997, u 80 70 emas ekan, o'zi ham yaqin mashina desa bo'ladi. Иномарка larda yil rol o'ynamaydi, baribir состояние rol o'ynaydi, to'g'risam. Краска desak, удар пудар yo'q dedingiz axir, удар пудар yo'q. Просто qora rangi осветить etilgan, баклажан цвет bo'lgan. Баклажан emas, necha цвет dedingiz? Yani boshqacha цвет i bor edi bularning. Shunday цвет bo'lgan, ozgina lak sindirilgani uchun полностью осветить urib beraverganlar. Ustasini olib kelsin, полный tekshirtirsin dedilar. Javob narsa, lekin bu mashina легендарный desa bo'ladi. O'lasini 40 tayoq urib haydaysizlar. Hali bu mashinani hali hech narsa umridan 10 dan 2 qismi yurgan desak ham adashmagan bo'lamiz. Mersada masalan necha yil bo'lsam yuraveradi u mashina. Чем bizani GMga qaraganda. Xudo xohlasa, xo'p, narx ham qimmat emas. Zo'r variant aytaman sizlarga. Boshdan nomerni aytaman, keyin sizlarga zo'r variant aytib o'taman, xudo xohlasa. Telefon nomerini aytamiz. 90 499 890 708 708 0356. 0356. Og'a, nerede mashina o'zi? To'rtko'lmi? To'rtko'l. O'zi To'rtko'lmi? Gap bo'lishi mumkin. Toza bozor hamda. Bahosi 120. 120 million so'm. Ishtira. To'g'ri? Kelishamiz. Undan ham kelishadi. Endi qaranglar, agar qarashga ham aytaman, kredit chiqmaydi bu mashinalarga. Qarashik ataman deydi. Agar yetar yetmas bo'lsa deydi, qo'ldan kelgancha qarashik atib turaman deydi. Ana, брат. Брат, nechun sotasiz o'zi mashinani? Mashina lekin keyinlik ekan, qarang buni. Mana uyda toza чехол ham bor. Uyda toza чехол ham bor, ang? Voy voy. Bor, o'zini ko'zasida bor. Ishlar yomon keyin bo'ladi, a buni. Запас чехол ham bor toza. Bu mashinalar baribir boshqa. Ey. To'g'risam do'stlar, bilasizlar necha yurgan bu? 238. 238 yurib turibdi keyini. 238 97-yildan buyon пробег ni tekshirtirib olaverasizlar, do'stlar. Полностью 238 hech narsa emas. Hech narsa yurmagan bu mashina. Hali toza ekan shunda. Toshkentda turgan mashina. Ya, Toshkentda turgan mashina, gap bo'lishi mumkin emas. Do'stlar, shu nomerlarga bog'lanaverasizlar. Xudo xohlasa, kimga shunday легендарный W210 Mers avtomobili kerak bo'lsa. Sizlarga arzon narxlarda 2014-yil Жемчуг rang bu. Spark to'p qo'ydim, do'stlar. Nerni mashina, og'a, bu? 4 yil necha yurgan? Halol yurgani 238. Harom yurganida. Halol yurgan 238 edi, родной, xudo xohlasa. 2000 sovlar toza-ku, buni nechanchi yil dedingiz? 14, metani bor. Поколение metani bor, 4 поколение deydi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bolalarni toza qo'ysiz o'xshaydi, a? Краски 100% родной. Родной, a? Go'shti bor. Пятно, sitno? Yo'q. Пятно yo'q. Men juda qirilgan yeri bor, ishlatgan yo'q. Ha, endi ish nelari bor, yana ishlatgan o'zi ko'rib olsin deydi, oladi odam ham. Xudo xohlasa, telefon nomerini aytamiz. Arzon narxda hozir aytaman nomer. 97 +99 897 657 657 0053. 0053 nomerlar bog'lansizlar. Eng shokolad yeri necha so'm? Yeter 60 bo'lsa beraman. Shitr 60 bo'lsa beraman deydi. Xayr pulisini qaytadi обязательно, брат, xudo xohlasa, to'g'rimi? Gap bo'lishi mumkin emas. Shu nomerlar bog'lanaversa, xudo xohlasa 60 million so'mga Spark. Lekin bunday Matizni, do'stlar, kamdan kam uchraydigan Matiz o'zi ham вообще shokolad, qaranglar. Eng последний chiqqan выпуск lardan 2017-yil Matiz massa desak ham bo'ladi, do'stlar. Motori вообще gap yo'q. Hech yerda motor ходовойni hech yerini ishlatmaysizlar. Garantiya narsa, пятно si ham garantiya deydi. Kerak bo'lsa salonni ko'rsataman. Salon tozaligini qarang. Обшивка lar ham hech qanday qirilgan emas. Tap tekis turibdi обшивка lar o'zi ham. Bu mashinani qarab, bayqab haydaydigan odam haydagan. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerdan salonni ko'rdingizlar. Chiroyli holatda. Xo'p, yurgani 124 ming. 2017 yil mashina uchun hech narsa emas bu. Yapilishlarını ham ko'rib turibsizlar, qiyin ochilib yapilmaydi. Do'stlar yine. Ha. Ha. Girmekli urilgan teylarni. Xohlasa yine. Maşallah. Qarab haydalgan. Kim haydaydi o'zi bu mashinani? Kim haydaydi? O'zingiz haydanmisiz? Yo ATS'dami? Ha, ATS haydan ekan. Narx ham dim shqalan. Nomerini aytamiz, narxini keyin oxirida aytib o'taman, xudo xohlasa. Telefon nomerlar: 99 199 899 772 772 40 17. 40 17. Shu nomerlarga bog'lanaverasizlar. Xudo xohlasa, agar kimga shunday shqalant Matiz kerak bo'lsa, eng zo'r variant, xudo xohlasa. Xo'p, zo'r yerine geldik, брат. Narxi 50 milyon. 50 million şıtır bo'lsa beraman deydi, xayr pul qaytadi, xudo xohlasa. Kelishadi. Bundan ham kelishamiz deydi. Kelishadi ekan. Bu Zeynep Midan urulgan mashina. Zeynep Midan urilgan, ha? Bo'lishi mumkin emas. Ha. Maşallah. Xo'p, bunga yana nov variantlar bor. Variant bormi axir? Hava telefon aytarsizlar ki. Telefon aytasizlar, shu nomerlarga variantlar ham bor. Xudo xohlasa bemalol bog'lansamlar bo'ladi. Arzon narxlarda Cobalt so'rab yurganlar uchun, do'stlar, Cobaltimiz ichki holatini ko'rsatamiz. Yaxshi состояние da, ishlari o'rta holatda. Mexanika коробка bo'ladi bu mashinamiz. Xo'p, hammalari boshda chiqqan выпуск lardan aynan tushadiganlar ручка da bo'ladi. Bolalar yaxshi. Metani bormi? Nechalik? 90. 90lik metani bor deydi. Полный to'ldirasizlar, 200-300 yuraysizlar. Полный bak bilan necha yuriydi? 300'dan o'tadi o. 300 o'tadi, ha? 90lik metanda 300 o'tadi deydi. Gap bo'lsa, mexanika коробка тем более eng oz yeydigan bo'ladi o'zi ham. Mashina soz, motor коробка soz. Motor коробка si soz, ha? Hech yerida ish yo'qmi axir? Краска, удар 10-15% bor. 10-15% bor. Удар yo'q, ichini o'tmagan, ha? Gap bo'lishi mumkin emas. 2015 da deysiz. 15. 15 zo'r. Xo'p, молочный цвет bo'ladi, ha bu? Молочный цвет. Narxini aytishdan burun buni ham xudo xohlasa nomerini aytamiz, keyin narxini aytib o'tamiz. Telefon nomerlari: 94'ten 399 894 715 715 20 94. 20 94. Xudo xohlasa shu nomerlarga bog'lanaverasizlar. Narxini kelishamiz. Eng chiqanat yeri necha so'm? 80 bo'lsa beraveramiz. 80 million bo'lsa, shitir bo'lsa beraverasizlar. Gap Barter ham aytaveramiz. Barter ham aytaveramiz. Barter yani bu kartonlardan chiqarib beraveramiz. Maşallah. Cobalt lekin hali yuriydi bu. 300 necha yurgan dedi? 312. 312 halol yurgani. Harom yurmagan axir. Halol yurgan 312. Tekshirtirib usta lozimni ko'rib olaveringlar deydi. Gap bo'lishi mumkin emas. O'zlaringiz bilgan легендарный Nexia 2 kuzovida, motorida, ходовойida вообще ish yo'q deydi. Tekshirtirib, ustalarni tekshirtirib olaversinglar deydi. Xudo xohlasa salon holatini ko'rsatib o'tamiz. Обшивка lar ham hech qanday qirilgan emas. Faqatgina oyna tushiradiganlar ручка da. 2015 16, ya'ni kuzov 16 bo'ladi, texpasport 15 bo'ladi. Metani bor, ang? Necha? Nechalik metan bor? 85 ekan. 85 metan bo'ladimi? 80 chiqar. 80, 80. 80lik metani bor. Xudo xohlasa, полностью tekshirtirasizlar. Kuzovida ish yo'q axir, hay, удар buдар qidirasiz hamma yer родной javob narsa deydi. Yurgani kam ekan bunikini. Necha yurgan dedingiz? 92 ming yurgan ekan. Hali bunaqasi bo'lmagan, shqalant mashina ekan. Nomerini aytib o'tamiz. 97 499 897 505 505 66 66 08. 08. Gap bo'lishi mumkin emas yana. Xo'p, eng zo'r yeri necha so'm? Shtraf bo'ladigan yerini kelishamiz. 64 64 million so'm xayr puldan qaytib beradi xudo xohlasa, bemalol shu nomerlarga bog'lanaverasizlar. Bu yoqda yana bir Nexia 2'miz bor ekan. Urib bering kalomon kilit. Og'a. Satildimi? Yo'q, satacakmiz. Maşallah. Assalomu alaykum og'a. Aleyküm yaxshi. Nechanchi yil bu? 16 mı? Mijikarlar ham qo'yilibdi, ay. 15, ay. 15 dan oxiri deydi. Voy voy voy, bular qarang. G'urillasha. Bu mashinalar baribir necha shu avvallari zo'r mashina chiqqandan hozirga qarab slabilashib boryaptimi, hech bo'lib boryaptimi? Voy voy. Nexia 2ni bir minusi bor. Nima shu? Ay? Yo'q. Yo'q. Tormoz ham emas, yaxshi. Tormoz ham amallasa bo'ladi. Amallab bo'lmaydigan bir minusi bor Nexia 2ni. Yo'q. Zang avvalgi mashinalar emasmi shu? Minusi bor. Lekin Gentrangdan, Cobalt'dan, boshqasidan yaxshi mashin bir dana minusi bor bu. U to'g'irlab bo'lmaydi o minusdan u. Masalan, tormoz desangiz tormoz to'g'irlasa bo'ladi uni. Doğulganda shunday olib doğulgan diyeceksin. Doğulganda shunday o'tdi doğulgan. Na u minusi bor. Bilmasak biz. Dim oddiy misol. Yoki akkumulyatorni toza qo'y. O'zgartirib bo'lmaydi o minusi bor. Yo'q. Ramam qo'ysa bor. Kuzov holatini o'zgartirsang bo'ladi. O'zgartirib bo'lmaydi undan aytdim. Ichi dar bo'lgani. Bo'lgani dar. Boshqa umuman minus yo'q. Zo'r mashin, chapak mashindan 80lik metan bu? 75 mi? 75 metan mi? 65 deng. Ha, 65 deng. Ha, 65. Kuzov holat nechi? Пятно mi, краски mi? Kraski. Краски ha, nerinde? Ha, kapotda. Ular o'tmayapmi? Yok yok. Hech narsa yo'q, ha? Yok. Necha yurgan? 60 bin. Oh, yurmayan ko'p, hey. Durgan maşın bu. Yo'q, hey. Mashalloh, bor ekan-ku shundaylar. Lekin ayna tushiradiganlar ruchkada ekan, ha? Bosh vypskga o'xshaydi. Birinchi pozitsiya bo'ladi qubadim, to'g'rimi? Birinchi pozitsiyami? Yevro bu. Yevro. Gidro prostoy deb aytadi. Ha, gidroprostoy deyiladi. Ha, emas. Gidro shunday chiqqanmiz. Ha. Yevro varianti bor. Yap, qo'shim. Lekin mashina durg'an ekan, hech endi hech qanday ish yo'q dedi. Endi miyda chuta narsalar bo'lishi mumkin. Ustoz olib kelib tekshirtib olasizlar. 2010 necha dedingiz? 15. 2015 yil ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, nomerni aytib o'tamiz. 99 399 899 571 571 67 05 67 05 shu nomerlar bog'lanaverasizlar. Eng shokolad yerine geldik. Necha so'm? 80. Sal qimmatroq emas. Gelişemiz. Bundan gelishasizmi axir? Ova gelişip beramiz. Xudo xohlasa gelishib chiroyli baho deb beramiz deydi. Bemalol bog'lansa, lekin mashin действительно turgan mashin. To'g'risi ham salon ham чистый toza bo'lib turibdi. Hamma narsasi родной. Shu nomerlarga bemalol bog'lanaversa agar легендарный Nexia 2 kerak bo'lsa. Do'stlar, hozir ichida ma'lumot shulardan iborat edi. Kommentariya yozib qo'ying, yana nechta mashinalarni tushirdik. Keyingi safar shunga qarab harakat etamiz inshaalloh.